Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, bizani doimiy kuzatuvchilar. Bugun mana yana universal drabelkamizni 2026-yilgi modellarimiz yetib keldi. Xudo xolasa bularning obzorlarini qilib o'tamiz. Bu modelimiz 500 ga 30 modeli bo'ladi. 101 kilo og'irligi, sof og'irligi. Mana ko'rsatishingiz mumkin. Bularni obzor qilib qisqacha tushuntirib o'taman va ularni ishlash jarayonlari, xashak, don o'tkazishlarini qo'yib beraman. Narxlari bilan ham keyin hammasini tanishtirib o'taman. Bu ikki xil variantda bo'ladi. Bu modelimiz 500 ga 24 modeli hisoblanadi. Mana bunisi ham. Bu 88 kilo bo'ladi. Bir-biriga o'xshash juda ham, mana ko'rib turibsizlar. Pashti bir xil hisoblanadi. Faqat bu ob'yom kamroq chiqadi, bu ko'proq chiqadi. O'shaning evaziga bularning narxlarida ham anchagina narxlarda farqlar bor. Bularni chiroyli qilib ishlatib, ho'l xashak, quruq xashak va donlarni o'tkazib sizlarga chiroyli qilib ko'rsatib beramiz va bitta tanishtirib o'taman. Buni hozir bu tomonidan mana xashak o'tadigan joyimiz hisoblanadi. Quruq ho'l xashaklarni bemalol mana shu joydan solasiz, maydalab chiqazib beradi. Chiqazadigan joyimiz 3 ta joydan chiqazishingiz mumkin o'zingizga qulay qilib. Balandroq joyda bo'lsa, mana shuni balandroq joyga tashlatsangiz ham bo'ladi. Yoki pastroqda, eng tagidagi mana tushiradigan joyimiz ham bor. Keyin bular ikkita lenta bilan, ikkita remen bilan harakatlanadi. Yopiq podshipniklar bilan jihozlangan, mana chang kirmaydigan, chipris bilan moylanadi, mana ko'rsatib o'raylik bitta. Buni litol bilan moylab qo'yasizlar. Zakreti chang kirmaydigan podshipniklar ko'pga ketadi. Keyin mana motorimizga keladigan bo'lsak, 4 kilovatlik o'sha tepasida datchikli motorlar. Kuchli motor hisoblanadi bular. Bular oddiy xonadonda 220 tokda ishlaydi. Rozetkaga, oddiy rozetkaga tiqib, har qanday chorvasi bor inson hovlisiga bittadan bemalol qo'yib ishlatsa bo'ladi. Bular yana qulayliklarni aytaman, bular past tokka ishlaydi. Tok tanlamaydi umuman. Endi sitkasiga kelgan bo'lsak, agar men sitkasini bitta ko'rsataylik. Bu eng yirik sitkamiz hisoblanadi bu. Bu dag'al xashaklar uchun. Hozir bittama-bitta ko'rsataman. Keyin mana bu eng mayda xashak o'tkazish uchun sitka hisoblanadi. Bu qolganlari hammasi dondeki, mana bu yerda ko'rsatdik. Yarma qilib beradi, yirik qilib. Bunisi ham donga, bu ham yarma qilib beradi va mana bunisi eng mayini hisoblanadi. Bu donlarni mana kepak qilib beradi mana shu narsa. Demak, xo'sh, bitta, ikkita, 3 ta, 4 ta, 5 ta va ichida bitta yopiq sitkasi bor. Hozir yopiq sitkasini ham ko'rsatib beraman sizlarga. Bismillah. Mana ichini bitta ko'rsataylik. Mana pichoqlarimiz komboy pichoqlar hisoblanadi. Bular ho'l xashaklarni yanchib berishga yordam beradi va molotuklarimiz bor. Jami pichoqlarimiz 45 ta hisoblanadi. 45 ta pichoq bilan jihozlangan. Mana ko'rishingiz mumkin. Buni sanab chiqishingiz mumkin. Keyin ichida mana yopiq sitkamiz bor. Ho'l xashak o'tkazishda mana shu yopiq sitkadan foydalansangiz bo'ladi. Avtomatlarimizga keladigan bo'lsak, mana avtomatlari bilan qalin kabellar bilan jihozlangan, ko'rib turibsizlar. Avtomat hammaga qotiriladi. Tak, yopamiz buni. Mana u nargisi bilan buni farqini mana ko'rishingiz mumkin. Bu 3 qatorida, ularda 5 qatorida. Malotoklar va komboy pichoqlar, bu yoqda mana qattiq tig'li chugun pichoqlarimiz bor. U yoqdan xashaklarni kesib turadigan va ichkaridan maydalab chiqazib beradigan pichoqlar va malotoklar bor. Mana yopiq sitkamiz ham bor. Endi buni ikkalasini ham hozir bittasini tanlaymizda, ishlash jarayonlarini sizlarga qo'yib beraman. Mana buni olib tashlaymiz hozir aka. Vaqtincha chunki xashak solinadi bu yerdan. Mana bo'lgan joyga qotirib qo'yamiz. Mana xashagimizni taxlab oldik, xudo xolasa, ho'l xashak. Keyin quruq xashagimiz ham bor. Bu oddiy mana xonadonda atrofida hamma joyda o'sadigan dag'al xashakdan ko'rsatib beramiz. Keyin donimiz bor, mana satilda turibdi. Hammasini o'tkazib hozir chiroyli qilib sizlarga ko'rsatib beramiz, xudo xolasa. Bismillah. Bu tomonga o'tib olsanglar endi.
mana o'shada. Ko'rsatib o'ramiz mana qarang. Qo'l xashagimizni ko'ryapsiz mana. Qanaqangi dog'al xashag edi mana. Bemalol mo'liydi-da mana. Tiqilib qoldi degan narsa bo'lmaydi. Bularda qo'l xashagni ham zo'r o'tkazadi-da bular. Hozir quruq xashagni ham o'tkazaman, donni ham o'tkazib bitta ko'rsatib beraman mana. Mana. Chiroyli qilib o'tkazib berdi. Endi hozir quruq xashagni ham bitta o'tkazamiz. Mana qo'l xashagni chiqazganimizni ko'rdinglar. Endi mana quruq xashaklarimiz bor. Mana oddiy shu dog'al xashagida endi bu ko'chada o'sayotgan xashaklardan. Mana shuni. Buni hozir sitkasi qo'yilmagan, zakrit sitkada shunday prama o'tkazyapmiz. Va teshik sitkalar qo'yilmaganda yopiq sitka. Hozir pichoqlar to'g'ridan-to'g'ri maydalab otyapti. Hech qanday sitkadan o'tmayapti. Ana shunaqa ho'l xashak bo'lsa, yumshoq xashak bo'lsa, mana shunaqa razmerda chiqazmoqchi bo'lsangizlar, mana shunaqa besitka yopiq ana sitkadan o'tkazishlaringiz mumkin. Sitkani qo'ysak juda ham mayin qoradi, juda mayda qora, o'shaning uchun sitka qo'yganimiz yo'q. To'g'ridan-to'g'ri yopiq tunuka turibdi hozir. Endi quruq xashakni o'tkazib beramiz. Qo'shamiz endi buni bitta bismillah. Ko'ryapsizlar, hozir sitka qo'ymasdan o'tkazgan xashagimizni mana o'tkazgan ko'ringlar endi mana. Hali bu sitkasiz o'tkazyapmiz buni. Mayin juda yirik. Endi don qo'yishimiz uchun, don o'tkazishimiz uchun mana hozir bitta sitka qo'yamiz. Sitkani qo'yish jarayonlarini ham ko'rsatib o'taman bitta. Xohlasa donni ham o'tkazib ko'rsatib beramiz. Bir 10 kilocha makkaviy donimiz bor mana. O'shani o'tkazib, qani necha minutda o'tkazadi? Bismillah. Mana ichini bitta ko'rsatdik. Mana shaklarimizni o'tkazib chiroyli qilib. Endi hozir don o'tkazamiz. Xo'sh, sitkasini olamiz buni. Mana bu yopiqni. Mana qaysida o'tkazganligimizni ko'rsataman mana endi. Mana shu yopig'i turgan mana. Mana sitkamizni qo'yib oldik. Bu sitkada ikkita yo'l bor. Pastdan ketib qolmas kerak. Mana shu tepaga chiqib kelish kerak. Yo'li ikkita.
Bu yerdan qo'lda tiqib ozgina ko'tarib yuborasizlar, mana shu tepaga keladi. Oldingi yopiq turgan sitkamiz pastga turadi. Bu o'sha mana bu sitkalarimiz, teshikli sitkalar hammasi tepaga kelib, mana shu joyga taqaladi mana bunga. O'shanda to'g'ri bo'ladi. O'shani adashmaylar qo'ygan vaqti sitka. Endi yopamiz buni, mana sitkani qo'yib oldik, dondikini, xudo xolasa. Qotirib olamiz bularni. Endi donni qo'yamiz, mana aka. Taxminan 10 kilocha donimiz bor, balkim og'irdir. Mana shu donimizni hozir ko'ramiz, necha minutda o'tkazadi. Boshladikmi? O'tkazamizmi? Bismillah. Mana bu yerda ochadigan joyimiz bor. Mashinadan sekingina ko'taraveramiz, mana. Bo'ldi, hozir qotirib qo'yasiz. Mana o'zi ketaveradi. Mana qo'yib qo'yasiz. Xohlasangiz ko'proq ochishimiz, xohlasangiz kamroq. Masalan, ko'paytiramiz. Mana kesib qo'yamiz. Mana 10 kilo donamiz, ko'ramiz, necha minutda pishishini. Tangimaslik uchun ozgina karobka qo'yib qo'yishda tangimaydi. Hozirda karobka bo'lmagancha mana plastmassa og'orani qo'yib qo'ydik. Ichida endi ozgina to'liq chiqib ketishini kutdik. Necha minutda o'tdi? 2 minutda, 10 kilo donimiz mana. Ana ko'rishingiz mumkin. Bemalol sepib bersa bo'ladi. Mana oshqozoniga yuqadigan darajada o'tkazib beryapti. Ana donni ham o'tkazib, bemalol. Xohlasangiz bundan ham mayinroq sitka qo'yib olishingiz mumkin o'zingiz. Endi bularni hozir eng mayin sitkasidan o'tkazdik mana shu donimizni. Endi bularni mana ko'ryapsizlar, narxlariga keladigan bo'lsak, narxlarni ham chiroyli qilib beramiz. Ikkitasini ham hozir narxlarini aytib o'tamiz. Bunisi bu hozir ishlatganimiz 101 kilolik hisoblanadi. Sitkasini eni 30 sm va bundan kichkinasi bor 88 kilolik. Sitkasini eni 24 sm. Buni narxiga keladigan bo'lsak, buni 3 million 200 qilib beramiz va dastavkasi ichida. O'zbekiston bo'ylab dastavkalari mutlaqo bepul. Endi kichkinasiga boradigan bo'lsak, unisini mana kichkinasi ko'chada turibdi, boya hali ishlatganimiz yo'q. Buni narxiga keladigan bo'lsak, bular hozir aksiya narxlarda, ulgurib qolinglar, hali ham bular aksiya narxda, mana shu yoz oyi boshlanguncha bular aksiyada sotilyapti. 2,5 million bilan O'zbekiston bo'ylab hamma joyga yetkazib berish mutlaqo bepul. Bemalol murojaat qilaveringlar, ko'ryapsizlar, ho'l, quruq, xashak, don, umuman bular bemalol chiqazib beraveradi. Ko'ryapsizlar, 2 minutga qolmasa 10 kilo donimizni chiroyli qilib o'tkazib berdi. Mana shu ekrandagi raqamlarga murojaat qilaverasizlar. Kanalimizga obuna bo'lib, like bosib qo'yish esdan chiqmasin.